Alloh taoloning fazli va marhamati bilan, Alloh taoloning fazli va marhamati bilan odob hadislari sharhining navbatdagi inzalun nasi manazilahum, insonlarni o'z manzilalariga qo'yishlik to'g'risidagi hadisning inshaalloh sharhini o'tamiz. Bismillahir rohmanir rohim. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من إجلال الله إكرام بالشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه وجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. أخرجه أبو داود. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: albatta Alloh taoloni ulug'lashlikdan shuki, musulmon oqsoqolini hurmat qilishlik va yana Qur'on sohibini, shunday Qur'on sohibiki, u Qur'on borasida g'uluv ketmaydi va yana Qur'ondan yuz o'girib bee'tibor bo'lmagan Qur'on sohibini hurmat qilishlik va yana odil sulton sohibini hurmat qilishlik. Abu Davud rivoyatlari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisda aytayaptiki, Alloh taoloni hurmat qilishlikdandir, mana bu shaxslarni hurmat qilishlikdir deb turib aytayapti. Birinchisi, musulmon bo'lgan oqsoqolni hurmat qilishlikdir deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytganki, kimda kim kattalarni hurmat qilmasa va kichiklarni izzat qilmasa bizdan emasdir degan hadislar ham bor. Va yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptiki, "Uhamilil Qur'an", Qur'on sohibini deyapti. Va yana shart qo'yapti. U Qur'on sohibi kim bo'lish kerak? G'ayril ghali fihi, Qur'onda g'uluv ketmagan, ya'ni bid'atlashmagan, Qur'on ilmida bid'atlashmagan. Qur'on sohibi deganda Qur'on yodlovchi, Qur'on mufassiri, Qur'onga amal qiluvchi qori nazarda tutiladi. Qur'onga amal qiluvchi qori nazarda tutiladi. Chunki Qur'on borasida g'uluv ketganlar hech qachon ular hurmat qilinmaydi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda aytadiki, "Aktharu munafiqi ummati qurra'uha", mening ummatimning munofiqlarining aksariyati, ko'pchiligi kimlar degan? Qorilardir degan. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda, ixlos to'g'risida kelgan hadisda aytadiki, birinchi bo'lib jahannamga uloqtiriladigan kimsalar, ular uchovidan bittasi kim bo'ladi? Qori bo'ladi. Birinchisi Allohning yo'lida jang qiluvchi mujohid bo'lsa, ikkinchisi Allohning yuzini istab Qur'on yodlayman deb turib Qur'on yodlagan, ammo aslida u Allohning yuzini istamasdan, ixlosi Alloh uchun bo'lmagan qori jahannamga uloqtiriladi. Ya'ni jahannamga qiyomatda birinchi bo'lib uloqtiriladiganlardan bittasi, ulardan bittasi kim? Qoridir. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'ayril ghali fihi, Qur'onda g'uluv ketmagan. Ya'ni ulamolar aytadiki, huvallazi yabtadi'u va yahmilul Qur'an ma la yahtamiluhu. Qur'on ilmida g'uluv ketuvchi kimsa shuki, u Qur'on uni ehtimol ham qilib qo'ymagan narsani ushlab oladida va u borada bid'atlashib ketib qoladi. Qur'on uni aytmagan narsalar bilan Qur'on uni aytayapti deb turib tafsirlaydi, noto'g'ri bayonlaydi. Va yana Qur'on ilmida u bid'atlashadi. Qur'on ilmida g'uluv ketmagan kimsa va yana Qur'onni tark qilib qo'ymagan va unga bee'tibor bo'lmagan Qur'on sohibi hurmat qilinadi deyapti. Ya'ni Qur'onni yodlab turib uni tark qilib qo'yganlar mana bu hadisda mazammatlanyapti. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadiki, "Wal jafi anhu", undan yuz o'girib Qur'on yodlaganu unga amal qilmaydi. Qur'onni yodlaganu unga bee'tibor, na murojaasi bor, na kunlik virdi bor, na uni tafsirlari, na uni ma'nolariga e'tibor bermaydi. Uni shundaylar tark qilib qo'ygan, quruq yodlab qo'ygan. Mana bu quruq yodlab qo'yishlikni mazammatlangan yeridir shu. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'onni yodlab uni tark qilib qo'ymagan kimsa hurmat qilinadi deyapti. Ya'ni buni aksi, Qur'onni yodlab turib, uni na murojaasi, na undan qasd qilingan narsalar, tafsirlari, na uni tadabburi, na uni ta'ammuli, na unga amal qilishlik bo'lmaydigan bo'lsa, u inson hurmat qilinmaydi deyapti. Va ikromi zi sultonil muqsit, va yana odil bo'lgan sulton sohibini ikrom qilishlikdir deyapti. Mada yustafadu min al-hadith? Mana bu hadisdan olinadigan foydalar. Ikromu haula'i thalatha mimma yardahu Alloh ta'ala va yusibu alayhi. Ya'ni mana bu kimsalarni kimda kim hurmat qiladigan bo'lsa, u Alloh taoloni hurmat qildi degan mazmun kelib chiqadi. Demak, mana bu 3 ta kimsani kimda kim hurmat qiladigan bo'lsa, u qilgan hurmati uchun Alloh taolodan savob va rizosini oladi.
Yanbaghi inzalun nasi manazilahum. Insonlarni o'z manzilalariga qo'yib muomala qilishlik lozim bo'ladi. Ko'p uchraydigan xatolardan shuki, bizda ayniqsa bizi urflarda oddiy bir ishchiga muomala qilgandek qoriga shunaqa muomala qiladi qildi. Va yana bizda uchraydigan eng katta xatolardan shuki, insonlar bolalarini biror bir ishga joylayolmasa, qo'lidan biror bir ish kelmay qolsa, ular qori bo'lar endi deb turib madrasalarga berib qo'yadi. Va yana ko'chada ko'p to'polon qilib yuborsa ham, aytganini qilmay qo'ysa ham, hech bola buni qo'lidan kelmadi, qori bo'lar deb turib oxirgi o'ringa qorichilikni qo'yib qo'yadilar. Va yana kattalarni hurmat qilishlik, e'zozlashlik bu dindandir. Va ko'pchilikda uchraydigan xatolardan shuki, katta odamlar muomala qilganda, xitob qilganda ular hurmat qilinmaydilar. Balki ularni johiliyatda ayblab turib, johilligini hisobga olib turib, johilligidan foydalanib turib, ularni hurmat qilmasdan muomala qilinadi. Ular misol uchun johillik bilan masjidda misol uchun biror bir hukmni o'rgatmoqchi bo'lsa, ularning ustidan kulinadi. Chunki ular johillar, ular paytida balki din zaif bo'lgandir. Ular aslida e'zozlanishi kerak edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim kattalarini hurmat qilmaydigan bo'lsa, kishilarni izzat qilmaydigan bo'lsa, ular bizdan emasdir deb aytganlar. Mana bu hadislarning foydalari shuki, bizning dinimizda ulamolar va yosh kattalar va fazil egalari hurmat qilinadi. Va yana ular doimo qolganlardan taqdim qilinadi har bir ishda. Mana bu hadislarning foydalari shuki, mo'min kishi doimo insonlar bilan husnul xulq, chiroyli xulq bilan muomala qilishlikka undaydi mana bu hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, mana shu kimsalarni hurmat qilishlik bu Alloh taoloni hurmat qilishlikdandir deyapti. Ammo shartlarini zikr etdi. Qur'on sohibi shunday bo'lishi kerakki, Qur'on ilmida g'uluv ketmagan va yana Qur'onni tark qilmagan va yana Qur'ondan yuz o'girmagan bo'lishi shart bo'ladi. Ammo bunday qorilar hech qachon ular hurmat qilinmaydilar. Va yana munofiqlik xislatlari topiladigan qorilar ular hech qachon hurmat qilinmaydilar. Va yana shunday qorilar borki, ular eng fosiq, eng fisq fasod birovlar qilmaydigan ishlarni qiladilar. Ular ham qorilar. Agarda ular bilan gaplashadigan bo'lsangiz, Qur'on o'qiyotganman deydi. Lekin ularni qilgan jinoyatlari, ularni qilgan ishlarini oddiy Qur'on yodlamagan odamlar ham kerak bo'lsa qilmagan. Mana bunday Qur'on sohiblari hech qachon ular hurmat qilinmaydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu hadisda nazarda tutgan Qur'on sohiblari emas ular. Hada vallohu a'lam va sallallohu vasallam ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.